barchamiz futbol musobaqasining Davlat xavfsizlik xizmati kubogi uchun tantanali taqdirlash marosimida jam bo'lib turibmiz. Musobaqa g'oliblari va sovrindorlarini erishgan yutuqlari bilan yana bir bor samimiy tabriklayman. Assalomu alaykum. Bugun biz DXK kubogida birinchi o'rinni qo'lga kiritdik. Bu juda oson bo'lmadi. Biz ko'p kurashdik va harakat qildik. Murabbiyimizga va ota-onamizga katta rahmat aytamiz. Hammaga omad tilayman. Tadbirda taassurotlarim juda kattakon. Charchoqlarim chiqib ketdi. Rahmat hammaga. Buni tashkil qilgan hokimiyatimizga, barcha xizmat qilganlarga kattadan katta rahmat aytaman. Mana bugun Mevazor mahallasida Davlat xavfsizlik kubogining taqdirlash marosimi bo'lib o'tmoqda. Bu marosim hududingizda ko'rib turganingizda xalqimizning kayfiyatiga juda ham bir ijobiy ta'sir o'tkazmoqda. Bu musobaqa mahallamiz aholisi va tumanimiz yoshlari uchun juda ham bir ko'tarinki kayfiyat olib kirdi. Yaqinda bo'lib o'tadigan jahon chempionatida ham vatanimiz sharafini himoya qiluvchi futbolchilarimizga ham omad tilab qolamiz.